Yana bir narsani alohida eslatayin men. Hozir avvalam qo'ydim buni noxolis media haqida. Amerikada odam o'ldirishyapti. Politsiya, davlat imkoniyat bergan, davlat unga forma bergan, xalqni xavfsizligini himoya qilish uchun unga iqtidor bergan, davlatni bergan iqtidorini suiiste'mol qilib odam o'ldirishdi. Bütün shtatlar oyoqqa ko'tarildi. Meeting bo'lib, to'polon, janjal dunyo tarixida ko'rilmagan ishlar bo'lyapti. Trump bunkerga berkitishdi. Milliy gvardiyasi bor ekan ularni ham chaqirdi. Ya'ni 75 yil ichida, nechi yil ichida hali bunaqa bo'lmagan ekan Amerika. Ozodlik jim bir marta qisqagina o 5-chi qavatda berib ketdi. BBC ham jim bir joyda sekin gapirib o'tib ketdi. Asosiy mavzu so'x mavzusi. Men sizlarga aytganim, bu tashkilotlar musulmon millatining do'sti bo'lmagan tashkilotlar. Ko'zingizni oching birodar. Ozodlik, BBC, Amerika ovozi bularga til yog'lamachilik qilib yurgan chet davlatlarga chiqib olib shularga shalog'ini oqizib yurgan mir rahmatga o'xshaganlar barchasi xoinlar bilan jamoat tuzgan odam. Ko'zimizni ochaylik birodarlar, oz umr qoldi. Bizdan keyingi avlod bu xoinlarning tuzog'iga ilinmasin. Bu gaplar xatarli ko'rinsa-da aytib qo'yaylik. Nima uchun Amerikadagi to'polonlarni birinchi planda bermayapsizlar? Bermaysizlar, chunki bilamiz, sizlar musulmonlar uchun haqiqiy dushman toifasizlar. BBC sizlar ham, pahlavon sizlar ham. Men shuning uchun aytdim, o'sha joyda musulmonman deb yurgan odamlar, o'sha joyda musulmonman deb yurgan odamlar olayotgan oyligilar harom, islomiy nuqtai nazardan, shariat nuqtai nazaridan ozodlik BBC'ni ishlab yurgan musulmonman deb yurgan, o'zbekcha gapirib yurganlar, bolalaringizni harom bilan boqyapsiz. Shariat nuqtai nazaridan. Lekin sizlarga shariat kerak emas, biz iymon, vijdon hammasini sotib olganmiz, hayotimiz shu desanglar, biz sizlarga aralashmaymiz. Bemalol, gazni bosinglar. Qayergacha gazinglar yetarkin. Lekin xotirjam bo'linglarki, xotirjam bo'linglarki. Vallazi arsala rasulahu Vallazi arsala rasulahu bidinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau karihal kafirun. Alloh o'zining dinini, payg'ambarini, dinini yubordi. Dinini yubordi. Allohning maqsadi boshqa tuzumlardan, boshqa tushunchalardan islomni g'olib qilish. Ey BBC, sen xohlamasang ham. Ey ozodlik, sen xohlamasang ham islom g'olib bo'ladi. Agar musulmon bo'lsang, o'sha BBCda ozodlikda ishlayotgan odamlar. Qo'lingni tort islom ummatining ichiga urush fitnalarini tortishdan. So'xda pishirib qo'ygan misallarga. So'x millat bizning millatimiz. Musulmon xalqimiz. Kirishib olamiz biz. İçimizga kirmalaring. Har kuni kuzatyapman birodarlar, har kuni shu mavzuni birinchi planga chiqarishyapti. Birinchi planda ozodlikni ko'ring, faqat so'q hodisasi, hokimni undoq qildi, toshbo'ron qilishdi, chegarada janjal, 200 ta odam undoq bo'ldi, bundoq bo'ldi. Hozir tepa-tinch o'zi. So'qda yaqin do'stlarim bor. Men qishda borganman, chashmadan o'sha chashmadan suv ichib, o'sha joydagi qatirlardan ichib kelganman. Qirg'iz amaki o'zbeklarning ichida yashaydi, o'zbeklar bilan juda yaxshi. Hozir bu ozodlik BBC axborot ma'nosida bunaqangi fitnani urug'lantiryapti birodarlar, bu dolzarb masala. O'zbeklarning ichida yashayotgan qirg'iz birodarlarimizga provokatsiya qilayotganlar bor ekan. Birodarlar, ko'zni ochaylik. Juda xatarli, juda xoinona harakat qilishyapti. Amerika haqida mutlaqo gap yo'q. Nimaga? Amerikaning yuvindisini yiyotgan odamlar. Abror Muxtor Alining shaxsiy qarashlari hech qanday rasmiy ma'noda emas. Hamma ish bekilgan paytda O'zbekistondan turib gapirgan.
Masala şu. So'qlik birodarlarim, mahkam bo'ling. Yoshlar, ota-onalaringiz, yaqin qarindosh urug'laringiz, jipslashing. İçingizge kirib kelayotgan shaytoniy vasvaslarni kirgizmang. Safni mustahkam qiling. Orangizga joy qoldirmang. Bu shayton toifalar, BBC bormi, ozodlik bormi, to'xtamasdan provokatsiya qilyapti. Hozir yo'tal varsangiz, qusvordi deb axborot chiqaradi bular. O'shanga sovuq qonlik bilan o'zimiz dardimiz o'zimiz bilan birodarlar. Biz o'zimizni dardimizni o'zimiz yechamiz. Biz bittamiz aka, bittamiz ukamiz. O'rtamizda bo'layotgan muammoni o'zimiz hal qilamiz. Qirg'iz bizning birodarimiz, o'zbek bizning birodarimiz, tojik bizning birodarimiz, ozodlik bizning birodarimiz emas. BBC bizning birodarimiz emas. Ko'z ochaylik. Ularning provokatsiyasiga uchmaylik. Video olib ularga otayotganlar o'sha videolarni. Musulmon birodarlarim, qilmang bu ishni. Sizning ichingizda yurgan xoinlar bor, ular qisqisin. Gazini bosim aytyapsiz-ku. Qayoqqacha boradi? Bu millatni ichimizdan yemirishga urinyapti bular. Hargiz, hargiz imkon bermaylik ularlarga. U dovdurlarni, ya'ni bizni islom ummati qadimdan aka-uka, quda-anda bo'lib yashab kelayotgan bu millatlarni urushtirishga harakatlar bor. İmkon bermaylik. Biz mustahkam tursak, ular damini oladi. Shu kungacha damini berib keldik. Alhamdulillahi robbil alamin. Bundan keyin ham birodarlar bu omonatni yoshlarga yetkazaylik. Yoshlar ba'zi birodarlarni eshityapman. Masalan, Rossiyaga borib ishlab kelgan yoki pul topib biroz imkoniyati bo'lgandan keyin o'zining qarindosh urug'lariga, o'zining aka-ukalariga yoki tog'asiga, amakisiga, hattoki ota-onasining gapiga quloq solmay qo'yibdi odamlar. Bolalar bor, bolalar bor shunaqa. Nimaga? O'sha Rossiyaga boradi yoki boshqa joyga chiqadi, u joyda bemalol falonchi xavorijning suhbatini eshitadi, eshitadi, eshitadi. Ota-onani hurmat qilish shart emas degan tushunchani, negativ fikrni uni boshiga quyishadi va natija nima bo'lyapti? İçimizden urush chiqarishlik uchun shunaqalarni tayyorlashyapti. Imkon bermanglar, birodarlar. Biz mustahkam shu masalada turaylik.